Kana Dombra nima deyapti? Assalomu alaykum. Gapiraver, gapiraver, ishlaydi o'zi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Prezident, men Abdurahmon Baxsh Abdunazarov, Qiziriq tumanidanman. Abdurahmon Baxsh, ha? Abdunazarov, Qiziriq tumanidanman. Hozirgi kunda Termiz Davlat universiteti san'atshunoslik fakulteti 3-bosqich talabasiman. Hamda O'zbekiston xalq baxshisi Abdunazar Payonov nevarasi ham shogirdi bo'laman. Men mana shu baxshilar oilasida tug'ilib o'sib, ulg'ayib voyaga yetayotganimdan juda mamnunman. Ruxsat bersangiz, agar bitta terma qo'shiq, bitta taklif, bitta xushxabar bilan keldim. Ruxsat bersangiz. Ruxsat bersangiz, terma qo'shiq aytib bersam. Yo'q, oldin nariyoqdan boshla, keyin mazza qilaylik. Muammodan boshlagin, keyin oxiri. Taklifim shundan iboratki, sizning tashabbusingiz bilan Termiz shahridan baxshilar maktabi qurilgan edi. Hozirgi kunda o'quvchilar bu maktabda o'qib baxshi. Mirhojiddin, pastga kelgin, mayberga. Hozir gapim borsan gap. Faqatgina chekka tumanlar, tog'li hududlardan qatnab kelib o'qishga qiynalmoqda. Shuning uchun kelajakda shu maktab yonidan o'quvchilarga yotoqxona bo'lsa, biz baxshilar bundan juda xursand bo'lar edik. Yaxshi. Bizga Nizomiddinov baxshilarga avtopirommi yoki temir yo'lmi? Temir yo'l. Temir yo'l. Temir yo'ldan hech kim kelgan yo'q. Oraga Ramatov qani? Xosilovga topshirib berasan, qilib bersin shuni. Tushundingmi yo'qmi? Temir yo'l foydasidan bo'lsin. Yil yakunigacha bo'lsin. Yaxshi, o'tir. O'tirib tur, o'tirib tur. Xushxabarim shuki, bu ham shaxsan o'zingizning tashabbusingiz bilan Respublika yoshlar ovoz festivali e'lon qilindi. Men ham Surxondaryo viloyati hududiy saralash bosqichida ishtirok etdim. Baxshilik yo'nalishida 1-o'rinni oldim va 7-12 iyunda Bo'zatovda bo'ladigan Respublika bosqichiga tayyorgarlik ko'rmoqdaman. Ey, molodets, rahmat, tabriklayman. Rahmat. Hozir endi bitta terma aytib beraman. Mayli, aytib bering. Ruxsat bersangiz. Rahmat. Hayare Şirin şeker buladı, danalardın sohbeti, yakşılardın buladı ya yılcırtıya hizmeti, bir maydan cöşü baytay, yurt başımın hürmeti, davri davran süremiz, yılda oynap külemiz, bu yıl yaşlar yılı da bizler kaynap cöşemiz, yurtum ava cay boldu, dombrada kuy boldu. Bugün kança yaşlardın, meselesi hel boldu. E'tiboringiz uchun rahmat. Men minnatdorman bobongizga, minnatdorman oilangizga, minnatdorman. Mana shunday davom ettirganini bu baxshichilik men uchun juda katta kuch va qudrat. Agar shu maktabni tugatmaganimizda qayerda bo'lardi bu? To'g'rimi yo'q? Mana shu maktabda yotoqxonani albatta qurib beramiz va yana bir marta 1-o'rin olganingiz Bo'zatovda ko'rishamiz, xudo xolasa. Rahmat. Senga alohida aytaman, Surxondaryoni qo'llanglar deyman jurilarga. Rahmat. Rahmat, o'tiringlar.